Assalomu alaykum, novvos akalarimiz. Sizlarga 3 ta toza zotdor mollardan topib qo'ydim. Ushbu ko'rib turgan Greenford mollarimiz, xudo xolasa, arzon narxda bo'lib ketdi. Mana ko'rishingiz mumkin. Bunimiz ichi kichikroq, lekin состояние si yaxshi. Qaranglar, qanaqa чёткий mol, faqat boqarmonlar boqsa maza qiladi, qassob sevar ekan. Bunimiz jicha kattarog'i, lekin sifati ham yaxshi, чёткий. Hamma yo'g'iga javob. Bu ikkovi 55 million xayri bor, ya'ni kami bor. Qaranglar, kattagina. Go'sht qilsa ham чёткий go'sht qiladi, o'zi ham bor. Ha, erkak. Angus sevarlar uchun maxsus zotdor angusimiz. Bunimiz bilasizlar, yaxshi go'sht qiladi. Bunimiz 28 million 500 ming kami bor. Kimga kerak bo'lsa, ushbu telefon raqamiga telefon qiling. 90 kodi bilan 542 33 13 O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlarimiz ham bor. Qassob sevar va boqarman akalar, qiziqinglar. Bu xolos sizlarga chutki mollarni olib chiqamiz. 20 ga 4 ga 7 aloqadamiz.